Salom. Men Aziza opaning telefoniman. Uning Behruz degan o'g'li bor. Hech menga tinchlik bermaydi. Bir qarasa o'yin o'ynaydi, bir qarasa har xil videolar ko'radi. O'ynagani mayli, lekin meni deb dars qolib ketyapti-da. Shu Behruz meni ham tinch qo'ymaydi. Men aslida uni akasi Baxtiyorni planshetiman. Baxtiyor uyda bo'lmagan vaqtda Behruz meni so'roqsiz yoqadi. O'sha kuni quvvat olayotganimda o'ynadi. Rosa qizib ketdim. O'ynagani mayli, lekin ko'zini og'ritib qo'yganimdan xafa bo'laman-da. Men nima desam ekan? Shu Behruz degani juda sho'x chiqdi-da. Meni ham esdan chiqarmaydi. Aslida Behruzni dadasi yaqinda meni sotib oldi. Behruz esa tushunsa tugmachalarimni bosib tashlaydi. Ochib, yopib bo'ynimni og'ritadi. Buzilib qolishdan qo'rqyapman. Lekin Behruz meni deb do'stlari bilan ham o'ynamay qo'ydi-da. Behruzga o'xshagan bolalar, shu yerdamisiz? Agar sizning uyingizdagi gadjetlar tilga kirsa, nima degan bo'lardi?